xalqaro aeroportidan olib boryapmiz. Bu yerda Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmonovni kutib olishga katta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Siz uni tasvirlardan ham ko'rib turibsiz. Bu yerda milliy libosdagi yigit-qizlarimizning ikki davlat bayroqlarini ko'tarib turishlari tashrif buyurayotgan oliy martabali mehmonga hurmat belgisini ifoda etib turibdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining matbuot xizmati bergan ma'lumotlarga qaraganda, Tojikiston davlat rahbari bu yerda samimiy kutib olingandan so'ng poytaxtimizning bosh mustaqillik maydoniga tashrif buyuradi. U yerda mustaqillik monumentiga gul qo'yish marosimida ishtirok etadi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmonov Ko'ksaroy qarorgohiga tashrif buyurishadi. U yerda davlat rahbarlarining avval tor doiradagi, undan so'ng esa kengaytirilgan tartibdagi uchrashuvlari bo'lib o'tadi. Ana shu uchrashuvlar yakuni bo'yicha ikki mamlakatni aloqalarini yangi pog'onaga olib chiquvchi hujjatlarning imzolanishi kutilyapti. Ikki davlat rahbarlari o'tkazilgan muzokaralar yakuni bo'yicha bayonot berishi, undan so'ng brifing o'tkazilishi ommaviy axborot vositalari uchun rejalashtirilgan. Yana bir e'tiborli jihat, mana shu tashriflar davomida imzolanayotgan hujjatlar, ko'rishilib borilayotgan har bir samimiy muloqotlar O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarida yangi sahifalarni ochmoqda. 2016 yildan beri olib hisoblaganda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon 4 marosaba uchrashdi. Bundan tashqari ularning telefon orqali ko'plab muloqotlarida O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarida hamkorlikni yanada izchil rivojlantirishga qaratilgan muhim qarorlar qabul qilinyapti. Tojikiston davlat rahbarining yurtimizga tashrifi sermazmun hamda keng qamrovli, bu borada ma'lumot berishda davom etamiz. Ya'ni kunning ikkinchi yarmida Tojikiston davlat rahbari Tojikistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ko'rgazmasida ishtirok etishi hamda bundan tashqari O'zbekiston nomini brendini dunyoga tarqatayotgan ishlab chiqarish korxonalaridan biriga tashrif buyurishi rejalashtirilgan. Bu kecha mutaxassislarning fikrlariga qaraganda Toshkent oqshomlari O'zbekiston hamda Tojikiston ohanglari bilan yanada jozibador bo'ladi. Buning boisi poytaxtimizdagi Anjumanlar saroyida O'zbekiston hamda Tojikiston san'at ustalari ishtirokida katta konsert dasturi namoyish qilinadi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmonovning ishtiroki kutilyapti. Tojikiston davlat rahbarining yurtimizga amalga oshirayotgan davlat tashrifining ikkinchi kunida ham qator uchrashuvlar belgilangan. Shuningdek, uning Samarqandga tashrif buyurishi hamda diqqatga sazovor joylarni ko'zdan kechirish ham rejalashtirilgan. O'zbekiston-Tojikiston munosabatlari haqida gapirar ekanmiz, unga yangicha mazmun baxsh etgan bir tarixiy voqeaga to'xtalib o'tishni joiz deb bildik. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2018 yil 9-10 mart kunlari Tojikistonga amalga oshirgan davlat tashrifi ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqish, yillar mobaynida yig'ilib qolgan muammolarni hal qilishiga bir qanaqadir katta turtki bo'ldi. Mana ayni daqiqalarda biz Tojikiston davlat rahbarini ko'rib turibmiz. Emomali Rahmonov O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurdi. Uni O'zbekiston davlat prezidenti Shavkat Mirziyoyev samimiy kutib olyapti. Qarang, qanday bir go'zal manzara. Ikki qo'shni davlatning rahbarlari samimiy quloch otib bir-birlarini bag'rlariga bosib samimiy ko'rishmoqda. Yo'lning ikki tomonida esa O'zbekiston davlat bayroqlarini ko'targan milliy libosdagi yigit-qizlarimiz ularning fikrlarini qo'llab-quvvatlagandek ularni olqishlashmoqda. Biz eslatib o'tamiz, ushbu reportajimizni to'g'ridan-to'g'ri Toshkent xalqaro aeroportidan olib boryapmiz. Bu yerda Tojikiston davlat rahbari Emomali Rahmonovning O'zbekiston Respublikasiga davlat tashrifi boshlandi. U hozirgina O'zbekiston zaminiga tashrif buyurdi. Ayni daqiqalarda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan samimiy muloqot, ya'ni do'stlarga xos bo'lgan samimiy muloqot o'tkazilyapti. Milliy libosdagi qizlar Tojikiston davlat rahbariga mana anvoyi gullarni taqdim etishdi. Bu yerda Tojikiston davlat rahbarini O'zbekiston hukumat vakillari bilan tanishtirish marosimi bo'lib o'tayapti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Tojikistonga amalga oshirgan tashrifi, davlat tashrifini amalga oshirgan paytda mutaxassislarning fikricha 27dan ortiq hujjatlar imzolangan. Bu O'zbekiston-Tojikiston munosabatlariga yangicha mazmun baxsh etgan, aloqalarimizni yangi pog'onaga olib chiqishga xizmat qilmoqda. O'zbekiston-Tojikiston nafaqat yaxshi qo'shnichi aloqalari, balki xalqaro miqyosdagi tashkilotlar doirasida ham hamkorligini davom ettirmoqda. Bularning hammasini asosida yaxshi qo'shnichilik an'analari yotibdi. Mana biz tasvirlarda hozir yosh ijodkorlarning o'zbek va tojik tillaridagi she'rlarni yodlab davlat rahbarlariga havola qilayotganligini ko'rib turibmiz. Albatta, bizning asrlar mobaynidagi ildizi chuqur an'analarimiz hamda qadriyatlarimiz bugun yangi g'uncha kabi
ko'z ochmoqda. Xuddi mana shu jajji bolajonlar tilida, biron tilida yangrayotgan ashorlar kabi. Endi ana shu hozir jajji bolalar haqida, ularning ijodi haqida to'xtalib o'tganimizda biz o'zbek-tojik ijodkorlarining uzoq tarixiga to'xtalishni joiz deb bildik. Ya'ni Alisher Navoiy hamda Abdurahmon Jomiyning ijodiy yozishmalari haqida. Ya'ni Tojikiston davlat rahbari, O'zbekiston davlat rahbari Tojikistonga tashrifi chog'ida Dushanbe markazidagi yoshlikning 50 yillik bog'ini Alisher Navoiy nomi bilan atash to'g'risida qaror qabul qildi. O'z o'rnida Shavkat Mirziyoyev ham Samarqand shahrida Alisher Navoiy hamda Abdurahmon Jomiyning bir-birlariga ijodiy muloqot qilib turgan holati aks etgan haykalini qad rostlash tashabbusi bilan chiqdi. Yana bir e'tiborli jihat, hozirgi kunda Sergeli tumanida yangi qurilayotgan metrodan barchangizga xabaringiz bor. U yerdagi stansiyalardan biri Tojikiston qahramoni Mirzo Tursunzoda nomiga beriladi. Bu ham bo'lsa bir-birimizga qilayotgan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarimizni ko'rsatib turibdi. Ikki tomonlama ana shu aloqalarni bu tarzda rivojlanib borishib, asrlar yillar mobaynida yig'ilib qolgan muammolarni hal etishga asos bo'lmoqda. Ya'ni buni biz nima deb atashimiz mumkin? Ya'ni o'zbekcha qilib aytganda ikki davlat rahbarlari bir stol atrofiga yig'ilishib, o'zbekcha qilib aytganda shirin so'z bilan, tojikcha qilib aytganda esa shirin suhbat bilan yig'ilib qolgan masalalarni hal qilishga imkon yaratmoqda. Mana biz hozir tasvirlarda milliy libosdagi yigit-qizlarimizning xush kelibsiz, xush omadi degan olqishlarini ko'rib turibmiz. Tojikiston davlat rahbari Imomali Rahmonov juda xursand, ko'ksiga qo'lini qo'yib, hammaga o'z ehtiromini bildiryapti. Juda ham go'zal manzara. Yana ikki davlat rahbarlari bir-birlarini bag'rlariga bosib samimiy ko'rishmoqda. Yana bir bor eslatib o'tamiz, biz ushbu reportajimizni Toshkent xalqaro aeroportidan to'g'ridan-to'g'ri olib boryapmiz. Ayni daqiqalarda Tojikiston davlat rahbari Imomali Rahmonovni kutib olish marosimi bo'lib o'tmoqda. Uni shaxsan davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev qarshi oldilar. Tojikiston davlat rahbari ikki qo'lini ko'ksiga qo'ygan holatda ularga ehtirom bildiryapti. Bu ana shu ehtirom ularni kutib oluvchilarga, uni ularning timsolida xalqimizga, davlatimizga, shaxsan prezidentimizga ko'rsatilayotgan ehtirom deb e'tirof etish mumkin. Ikki davlat rahbarlarining bugungi bo'lib o'tadigan Ko'ksaroy qarorgohida bugun bo'lib o'tadigan muzokaralarida imzolanadigan hujjatlar ham O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarini yangi bosqichga olib chiqishi kutilyapti. Chunki bu hujjatlarning imzolanishi ikki davlatning munosabatlarini huquqiy asosini yanada mustahkamlaydi. Biz yana bir narsani e'tirof etishni istar edik. O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarida har doim madaniy aloqalar alohida o'rin egallagan. Ya'ni ularning ildizlari, o'sha adabiyoti, san'ati, tarixi, madaniyati juda ham o'xshash jihatlari ko'p. Yana bir jihatni alohida ta'kidlab o'tar edik. Samarqand va Panjikent o'rtasidagi xalqaro qatnovlarni yo'lga qo'yilishi, aviatashuvlarni yo'lga qo'yilishi, temir yo'llarni ochilishi ikki xalqning quvonchiga quvonch bag'ishladi. Yana bir e'tibor berilgan jihat bu O'zbekiston hamda Tojikiston o'rtasida vizasiz tizimning joriy etilgani bo'ldi. Buni biz bir so'z bilan nima deb atashimiz mumkin? Ya'ni odamlarning ko'ngil ko'chalariga chiroq yoqilgandek ta'rif berish mumkin. Xullas, ekspertlarning fikricha Tojikiston davlat rahbarining O'zbekistonga tashrifi ikki davlat o'rtasida yig'ilib qolgan muammolar, masalalarni o'zbekcha qilib aytganda shirin so'z ila tojikcha qilib aytganda shirin suhbat bilan hal etishga asos yaratmoqda. Biz voqealar rivojini navbatdagi dasturlarimizni e'tiboringizga havola etiboramiz. Bizda hozircha shular studiya. Rahmat, minnatdorlik bildiramiz. Muhtaram teletomoshabin do'stlar, biz to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya orqali Toshkent xalqaro aeroportidagi muxbirlar tarmog'i bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldik va ilk taassurotlar, reportaj esa haqiqatan mazmunli va hayajonli. Shunisi bilan ahamiyatliki, bugun haqiqatda tarixiy kun boshlandi. Aytish mumkinki, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmonning mamlakatimizga davlat tashrifi boshlandi. Kun davomida bugungi tarixiy tashrifning o'ziga xos xususiyatlari va albatta uning tafsilotlari xususida O'zbekiston 24 to'g'ridan to'g'ri va albatta jonli efirlar orqali sizlarga ma'lum qilib boradi. Endi esa kunning boshqa mavzularga to'xtalamiz.